Qazoraspda uchar otlar afsonasi. Afsonalarga ko'ra, Xorazmning Xazorasp hududida joylashgan qadimiy Sulaymon qal'a xalq orasida desolgan qal'a oddiy odamlar tomonidan emas, balki devlar tomonidan barpo etilgan. Aytishlaricha, qal'a ichida qadimda sirli ko'l bo'lgan. Bu ko'l oddiy suv emas, balki boshqa olamlar bilan bog'langan muqaddas maskan sifatida tasvirlanadi. Kechalari esa shu ko'lga oq ranglli, qanotli uchar otlar kelib suv ichar emish. Bu otlar nihoyatda hurkak va tezkor bo'lib, ularni na quvib yetish, na tutib olish mumkin bo'lgan. Rivoyatlarga ko'ra, Hazrati Sulaymon payg'ambar Xorazmga kelganida bu uchar otlarni ko'rib, ularni tutish uchun devlarga topshiriq beradi. Shunda devlar bu otlarni tutib olish qiyinligini tushunib, hiyla ishlatishga qaror qilishadi. Ular ko'l suvga kuchli sharob qo'shib, uchar otlarni mast qilishni rejalashtirishadi. Tunda suv ichish uchun kelgan otlar sharob aralash suv bilan ichib, asta-sekin hushini yo'qota boshlaydi. Ana shu paytda devlar pistirmadan chiqib, otlarning qanotlarini qirqib tashlashadi. Shundan so'ng otlar o'zining ilohiy qudratini yo'qotib, yerga bog'lanib qoladi. Devlar ularni bo'ysundirib, qo'lga o'rgatishadi. Hozirgi tezkor va zotdor Xorazm otlari esa o'sha uchar otlarning qanotsiz qolgan avlodlari deb ishoniladi. Xalq orasida bu joyning Sulaymon qal'a deb atalishi ham bejiz emas. Rivoyatlarda Hazrati Sulaymon payg'ambar devlar, jinlar va hayvonlar ustidan hukmron bo'lgan zot sifatida tilga olinadi. Aytishlaricha, aynan u devlarni bo'ysundirib, Xazorasp qal'asini qurdirgan, desolgan nomi ham qal'aning devlar tomonidan barpo etilgani haqidagi xalq e'tiqodidan kelib chiqqan.